3 million dollarlik Bugatti Chironning shundoqqina o'rindiqlari ortida 8 litrli 4 ta turbinali haqiqiy yirtqich yashiringan. 1500 ot kuchli bu W16 motori naqadar kuchli ekanini yaxshi bilamiz. Ammo bu tezlik va quvvatning bitta shafqatsiz narxi bor. Aql bovar qilmas issiqlik. Xo'sh, Bugatti bu dahshatli haroratni qanday jilovlagan? Obuna bo'ling, hozir aytib beraman. Fizika qonunlariga ko'ra, ichki yonuv dvigateli 1500 ot kuchini g'ildiraklarga yuborayotganda undan tarqaladigan energiyaning juda katta qismi issiqlikka aylanadi. Dvigatel va gaz chiqarish tizimi shunchalik dahshatli qiziydiki, mashina atrofida tom ma'noda olovli pufak hosil bo'ladi. Bunga Chironning quyosh nurlarini o'ziga tortib salonga uzatuvchi ulkan old oynasini ham qo'shsangiz, kabina bir zumda pechga aylanadi. Agar bu giperkarga oddiy lyuks mashinalarning konditsioneri o'rnatilganda, haydovchi va yo'lovchi katta tezlikda tiriklayin qovurilib ketgan bo'lardi. Shu sababli Bugatti muhandislari avtomobilsozlik tarixidagi eng telba iqlim.